Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aziz o'quvchilar. Yozgi ta'til vaqtlarimizni unumli foydalangan holatda onlayn to'garak loyihasini kuzatib borishni kanda qilmang. Aziz o'quvchilar, bugungi to'garakimiz shaxmat to'garagi. O'ylaymanki, shaxmat to'garagida bo'layotgan jarayonlarni, birgalikda amalga oshirilayotgan holatlarni o'rganib boryapsiz. Har bir sport kabi shaxmat ham o'ziga yarasha qiziqarli va maroqli sport turlari kiradi. Albatta bu aqliy hujumga, aqliy salohiyatimizni oshirishga bog'langan sport turi bo'lsa ham, lekin bu ham sport turi. Aziz o'quvchilar, sizlardan iltimos va eng yaxshi holat shuki, o'zingizga qulay bo'lgan sharoitni yaratib olib, shaxmat doskalarimizni, qog'oz ruchkalarimizni o'zimizga mos holatda joylashtirib olamiz va bugungi o'quv mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi o'quv mashg'ulotimizning mavzusi o'yin qoidalari. Shaxmatda qanday qoidalar mavjudligini birin-ketinglikda bilib olamiz degan umiddaman. Shaxmat ham hayotga o'xshaydi asli. Kimdir shoh, kim piyoda, hunari kasbi. Egriroq yuradi farzuy fillar, ruhchi to'g'ri yo'lda yugurib yelar. Piyodani toptar gohida otlar, gohida piyoda shohni mot etar. Aziz o'quvchilar, bu she'rimizda ko'rib turibsiz, shaxmat haqidagi qisqa ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Shaxmat o'yini oq va qora donalarning kurashiga asoslangan. O'ynovchi tomonlardan biri oq, ikkinchisi qora donalarni boshqaradi. Ularni raqiblar deb ataymiz. Odatda shaxmat o'yini ikki raqib o'rtasida o'ynaladi. Dastlab tomonlarda kuchlar teng, ya'ni 16 tadan dona bo'ladi. O'yinda yurishlar navbatma-navbat qilinadi. O'yinni oqlar boshlaydi. Qoralar javob yurishini qiladi. Yurish galida faqat bitta dona yurish qilishi mumkin. Shohni yashirish, ya'ni rokirovka qilish bundan mustasno. Aziz o'quvchilar, darslarimizni avvalgi sonlarida sizlarga har bir sipohlarimizni yurish xonalari qanday imkoniyatlari borligi haqida ketma-ketlikda tushuntirib o'tgan edik. Bu yerda ham aytayaptiki, har bir raqib jamoa yoki sportchimiz bitta yurish qila oladi. O'sha yurish qilingandan keyin uni yo'q, men qaytarib olaman, boshqa yurish qilaman degan imkoniyatga ega bo'lmaydi. Albatta, shohni yashirish, ya'ni rokirovka bundan mustasno. Keyingi dars mashg'ulotlarimizda rokirovka haqida kengroq ma'lumot beramiz degan umiddaman. Yurish galini o'tkazib yuborish yoki yurishni qaytarib olish taqiqlanadi. Bu o'yin qoidasiga zid. Shaxmat donalari nafaqat tashqi ko'rinishi bilan, balki harakat qoidalari kuchi bilan ham farqlanadi. O'yinning eng muhim donasi shoh hisoblanadi. Agar shoh yurish imkoniyatlariga ega bo'lmasa, ya'ni kit berilganda mot bo'lsa, shu tomon o'yinni yutqazadi. Yutqazgan bo'ladi. Shuning uchun shoh doim himoyalanadi. Aziz o'quvchilar, avvalgi dasturlarimizda aytib o'tganimizdek, shohni doim himoyaga muhtojligini, shohni himoya qilishligimiz haqidagi ma'lumotlar ekan. Keyingi ma'lumotimiz shaxmat o'yini bosh maqsadi shu asosda qurilgan. Tomonlardan biri o'yin holatiga qarab shohni mot bo'lmasdan oldinroq o'zini yutqazgan hisoblashi, ya'ni taslim bo'lishi mumkin. Raqiblar o'zaro kelishgan holda ma'lum vaziyatda imkoniyatlar baravar bo'lsa, o'yinni durrang hisoblashlari ham mumkin. Aziz o'quvchilar, sportimizning davomiyligida holatlarda shunday holatlar ham bo'lishi mumkin ekanki, shaxmatda har bir sportchi oldindan yurishni 2-3 yurish kamida yurishni o'ziga mo'ljallab olgan holatda bo'ladi. Shuning uchun raqib jamoaning kuchini yoki o'zining kuchiga yetmagan holatini sezgan holatda bo'lsa, raqiblar o'zaro kelishgan holatda, do'stlik qo'lini cho'zgan holatda ochkolari teng bo'lib olishi mumkin. Ochkolar qanday belgilanadi? Yutgan sportchimizga 1 ochko, yutqizganga 0. Agar sportchilarimiz durrang holatda o'yinni tugatsalar, har bir jamoaga 0.5 yarim ochkodan teng taqsimlab beriladi. Bu albatta musobaqalar doirasida bizga belgilash jarayonini, har bir sportchimiz necha balldan, necha ochkodan to'plaganini bizga kerakli
bo'lgan ma'lumotlar. Keyin aziz o'quvchilar, bir narsani aytishim kerakki, hayotda mohir shaxmatchi bo'lishingiz mumkin bo'lmasligi mumkin hayotda. Lekin o'zingiz uchun o'rganib olishingiz, salohiyatingizni oshirib borishingiz o'ylaymanki hayotda kerak bo'ladi bu sport turi ham. Balkim siz emas, farzandlaringiz yoki aka-ukalaringizga o'rgatsangiz o'ylaymanki ular shaxmat yo'nalishi, shaxmat sport turi bo'yicha nufuzli musobaqalarda yaxshi o'rinlarni egallab keladi degan umiddaman. Demak, aziz o'quvchilar, shaxmat doskamizni tayyorlab olamiz va bugungi mashqlarimiz ketma-ketligini sizlar bilan o'rganib olamiz degan umiddaman. Bugungi birinchi mashqimiz oq shoh qayerga yurishi mumkinligini, qora shoh qayerga yurishi mumkinligini yozib oling deb aytilibdi. Demak, birinchi ketinglikda sipohlarimizni joylashtirib olamiz. Demak, birinchi oq ruhimiz H6 da joylashgan ekan. Aziz o'quvchilar, avvalgi dasturlarimizda sizlarga aytib o'tgandik, qanday qilib belgilar, raqamlarni, yo'laklarni, harflarni ketma-ketlikda aytishni. J8 ga qora ruhni qo'yar ekanmiz. Demak, shohlarimizni olib olamiz. Oq shohimiz aziz o'quvchilar F4 da ekan. F4 ga joylashtirib olamiz. Qora shohimiz esa D5 da. D5 ga joylashtirib olar ekanmiz. Keyingi sipohlarimiz fillar. Oq filni va qora fildan foydalanib olamiz. Demak, oq filimiz D6 da joylashtirib turibdi va qora filimiz E4 da. Demak, yo'q. Kechirasiz, S4 da ekan. O'quvchilar, va bu yerda bitta sipohimiz, qora otimiz bor ekan, S3 da joylashgan ekan. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, ketma-ketlikda men bilan birgalikda shaxmat doskamizga sipohlarni qo'yib oldingiz. Demak, o'ylab ko'ringiz. Oq shoh qayerga yurishi mumkinligini, qora shoh qayerga yurishi mumkinligini yozib olishimiz kerak ekan, aziz o'quvchilar. Demak, agar oq shohimizni E4 ga yursak, bu xato yurish bo'ladi va yura olmaymiz. Bu yerda qora otimiz hujumga tayyor holatda turibdi. Demak, E5 ga ham yura olmaymiz. O'ylaymanki, siz uni topib oldingiz. J4 ga ham yura olmaymiz. Qora filimiz hujumga tayyor holatda turibdi. Demak, biz oq shohimizni yoki F5 ga yoki F3 xonasi va yana bir yo'nalishimiz bor ekanki E3 xonasiga yurishimiz mumkin ekan. Bu yurishlarimizda qaysi bir afzalligini ketma-ketligida ko'rib olasiz aziz o'quvchilar va qora shohimiz qayerga yurishi mumkin imkoniyatlari borligini ko'rib chiqamiz. E6 xonasiga yura olmaymiz aziz o'quvchilar, oq ruhimiz hujumga tayyor. E5 xonasiga ham yura olmaymiz. Bu yerda oq filimiz va shohimiz turibdi. Bu yerda yana bir xonamiz bor ekan. S5 xonasiga filimiz turibdi. Pastki xonamizga D4 xonasiga yurish imkoniyati mavjud ekan bizda. Yoki yana bir yurishimiz bor ekan. S6 xonasiga. Siz ham topdingiz degan umiddaman aziz o'quvchilar. Bu to'g'ri yurishlarimizni o'zimiz tutgan daftarimizga yozib olamiz. Demak, keyingi mashqimiz farzin bilan olish mumkin bo'lgan barcha yurishlarni yozib oling deb aytibdi. Avvalambor doskamizda sipohlarimizni joylashtirib olamiz aziz o'quvchilar. Demak, bizga qora ruhlar ikkita. Ruh sipohimiz birinchisi H1 da, ikkinchisi D8 da. Keyin ikkita otimiz, qora ot sipohlarimiz bor ekan. Birinchisi A7 xonasida joylashgan, ikkinchisi
Ye 6 xonasida va bu yerda oq shohimi, oq farzin. Oq farzin va ikkita filimiz. Qora fillarni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar. Demak, F 2 xonasida qora filimiz va A 2 xonasida ikkinchi filimiz va oq farzinimiz D 5 xonasida joylashgan ekan. Aziz o'quvchilar, bu mashqimizni daftaringizga yozib oling. Farzin bilan olish mumkin bo'lgan barcha yurishlarni yozib oling. O'ylaymanki, avvalgi darslarimizda farzinning imkoniyatlari, uning yurish xonalari, yurish holatlari qandayligini siz o'qib o'rganib oldingiz va bu imkoniyatlardan foydalangan holatda hozir doskangizda belgilab olgan mashqingizni osonlik bilan yechib olasiz degan umiddaman. Keyingi mashqimizga o'tamiz aziz o'quvchilar. Keyingi mashqimiz yurish oqlaridan olish mumkin bo'lgan barcha yo'llarni yozib oling. Demak, ko'rib turibsiz, bu yerda sipohlarimiz juda ko'p. Ketma-ketlikda birgalikda avvalo joylashtirib olamiz va yod olib olasiz aziz o'quvchilar. Va yurish oqlaridan olish mumkin bo'lgan barcha yo'llarni yozib olasiz. Bunday mashqlarimiz nimaga kerak degan savollarga aytishim mumkinki, aziz o'quvchilar, mashqda qiyinchilikka uchrasangiz, o'yin jarayonida oson bo'ladi. Demak, ketma-ketlikda sipohlarimizni joylashtirib olamiz aziz o'quvchilar. Avvalambor eslab qolish qoidalariga kuchaytiradi bu mashqlarimiz ketma-ketligi aziz o'quvchilar. Demak, piyodalarimizni, qora piyodalarimizni joylashtirib olamiz. Bu yerda 1 2 3 4 5 ta piyodamiz bor ekan. F 2 da bitta piyoda. Xo'sh, J 6 da yana bitta piyodamiz va B 6 da. Va so'nggi piyodamiz Y 7 da. Joylashgan ekan. Keyingi sipohlarimizni aziz o'quvchilar. Demak, ruhlarni qoralardan ketma-ketlikni qo'yib olsak, Y 4 da va S 4 da. Shohni joylashtirib olamiz. J 7 da. Demak, va bitta sipohimiz bu filimizni joylashtirib olishimiz kerak ekan. 3 4. Aziz o'quvchilar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bir dona piyodamizni qo'yib olish esdan chiqibdi, mana bu yerda joylashgan D 5 xonasida. Va uning ustida D 6 xonasida filimiz bor ekan. Va oq piyodalarimiz ketma-ketligini qo'yib olamiz. J 2 xonasida, S 2 xonasida, B 2 xonasida va H 3 xonasida joylashgan oq filimiz ruhlarni qo'yib olamiz. Bu yerda S 3 xonamizda bitta ruhimiz bor ekan va filimiz va oq otimiz. Fil A 3 xonasida va ot joylashgani C 5 xonasida. Aziz o'quvchilar, siz ham ulgurdingizmi? Demak, bu mashqimizda so'ralayotgan narsa yurish oqlaridan olish mumkin bo'lgan barcha yo'llarni yozib oling. Aziz o'quvchilar, oqlardan yurish ekan, shuni ketma-ketlikda qanday yo'llar bilan qoralarni olish mumkinligini yozib olasiz. Demak, aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, bu mashqlarimiz ketma-ketligini daftaringizga yozib oldingiz va uyda aka-opalaringiz bilan birgalikda bu mashqlarimizni bajarib ko'rasiz degan umiddaman. Doim sport bilan hamnamas bo'ling. Sport holatimizga, jismoniy holatimizga e'tibor bergan holatda badan tarbiya mashqlari ketma-ketligini doim bajarib boring. Gigiyenik vositalardan foydalangan holatda doim sog'-salomat bo'ling deb qolamiz. Xayr aziz o'quvchilar.
Wash hands now. Wash hands now. Wash hands now. Hand washing is one of the best ways to stay healthy all year long. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana Quilling mashg'ulotlarini davom ettiramiz. Bugungi mavzu mavzuimiz zich aylana elementini qilamiz va bu elementdan qulupnay yasashga harakat qilib ko'ramiz. Buning uchun bizga har doimgidek Quilling uchun maxsus asbob PVA yelimi va har xil rangdagi qog'oz tilimlari kerak bo'ladi. Zich aylana qilish uchun bizga 21 ta qizil rangli qog'oz kerak bo'ladi. Ozgina yelimdan quyib olamiz va burashni boshlaymiz. Har doimgidek qog'ozimizni bir uchini solib olamiz va burab chiqamiz. Zich aylana elementimizni boshqa elementlardan farqi shundaki, boshqa elementlarimizda trafaret, boshqa elementlarimizda aylanalar trafaretidan foydalanar edik. Zich aylana elementida bu trafaretdan foydalanmaymiz. E'tibor qaratinglar. Asbob chiqarishdan oldin qog'ozimizni yopishtirib olamiz. Yopishtirib olgandan keyin chiqarib olamiz. Mana bu elementimiz zich aylana elementi hisoblanadi. Buraganimizda agar tekis buraganimizda tekis bo'lmay qolsa, buni qo'yib tepadan bosganda bu elementimiz tekizlanadi. Mana shu zich aylana elementidan 21 dona yasab olishimiz kerak. Keyingi qog'ozimizni olamiz. Xuddi shu tarzda shoshmasdan erkin harakat bilan burab chiqamiz. Yopishtirib olamiz. Uchini yopishtirganda tekis yopishtirishga harakat qilinglar. Yonlaridan qiyshiq bo'lib yopishib qolmasin. Qo'yamiz. Tekizlab olamiz. Qog'ozimizni buragandan keyin agar asbob chiqarib olib yopishtirmoqchi bo'lsangiz, bu buragan qog'ozimiz ochilib ketishi mumkin. Ochilib ketib qolsa, zich aylana elementi bo'lmay qoladi. Masalan, asbob olgandan keyin yopishtirmoqchi bo'lganingizda, u ochilib qolishi mumkin. Mana bunga o'xshab. Shunda zich aylana bo'lmay qoladi. Shuning uchun yopishtirishdan oldin asbob chiqarishdan oldin yopishtirib olamiz.
Mana kichkina qulupnayimiz uchun kerakli bo'lgan elementlarni yasab oldik. Endi bularni bir-biri bilan yelimlashdan oldin qulupnay shakliga keltirib olamiz. Buning uchun tepa qismi ikkita elementdan iborat bo'ladi. İkinci qatori üçte elementdan. Üçüncü qatori ikkita va so'nggi qator bitta elementdan. Mana shu ko'rinishda kichkina qulupnay bo'ladi. Katta qulupnayimiz xuddi shu shaklda, faqat tepa qismi 3 ta element, ikkinchi qator 4 ta, uchinchi qator yana 3 ta va so'nggi qator 2 ta elementdan hosil bo'ladi. Endi bularni bir-biri bilan yopishtirib chiqamiz. Buning uchun elementimizni olamiz. Bir tomoniga, yon tomoniga yelim suramiz. Va bir-biriga yopishtiramiz. Tepa qismi tayyor. Xuddi shu ketma-ketlikda ikkinchi qatorimizni yopishtirib olamiz. Yon tomoniga yelim suramiz va bir-biri bilan yopishtirib chiqamiz. İkinci qatorimiz ham tayyor. Üçüncü qator ham xuddi shu tarzda. Har bitta qatorni tayyorlab oldik. Endi bu qatorlarni bir-biri bilan yelimlab yopishtiramiz. Buning uchun mana bu 3 ta element, har bir 2 ta elementni o'rtasiga bitta element tushish kerak bo'ladi. Mana bu ko'rinishda. Va mana shu elementlar tegib turgan joyiga yelim surib olishimiz kerak. Yelim surganda chetlaridan chiqarmaslikka harakat qilinglar. Bu zich aylana elementidan bunaqa gul qilsangiz ham bo'ladi. Buning uchun o'rtasini boshqa rangda qilsangiz dumaloq gulcha bo'ladi. Va so'nggi elementimiz kichkina qulupnayimiz tayyor bo'ldi. Endi xuddi shu ko'rinishda kattasini yopishtirib olamiz. Mana birgalikda kattasini ham yasab oldik, bir-biri bilan yopishtirib elementlarni. Bizda 2 ta qulupnay tayyor bo'ldi. Endi bu qulupnaylarga banklarini yasab olamiz. Buning uchun yashil qog'ozdan foydalanamiz. Bu qog'ozimizni ikkiga bo'lib olamiz. Teng yarimidan bukib ikkiga bo'lamiz. Va shu bo'lingan qog'ozlarimizdan oldingi mashg'ulotlarimizda o'tgan tomchi elementini yasab olamiz. Buning uchun kichikroq diametr tanlaymiz, masalan 10 diametri. Qog'ozimiz kichik bo'lgani uchun diametr ham kichik tanlanadi. Agar kichkina qog'ozchamizni
katta diametrda açsak, o diametr içini toluq egallamaydi. Shuning uchun qog'ozimizga qarab diametrni ham tanlab olamiz. Yopishtirib olamiz va markazini bir tomonga tortib, tomchi elementini yasab olamiz. Buni bir tomonga qayriltiramiz. Mana shu ko'rinishda ikkinchisini ham yasab olamiz. To'liq ochilishini kutib turamiz. Tomchi elementini bir uchini qayriltirib olamiz. Mana shu shaklda element yasab olamiz. Bu elementlarimiz qulpunayi tepa qismida bo'ladi. Tak. Kichkina qulpunayiga katta qulupnayimizga kichkina qulupnay diametrga nisbatan kattarog'ida ochib olamiz baglarini. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi bu qulupnayimizni gulini yasab olamiz. Buning uchun oq qog'ozdan foydalanamiz. Oldingi mavzuda o'tgan tomchi elementidan gulimizni yasab olamiz. Mana gulimizni ham tomchi elementidan yasab oldik. E'tibor beringlar, gulimiz qulupnayimizdan katta bo'lib ketmasligi kerak. 5 ta tomchi elementi 5 ta tomchi elementidan gulni yasab olamiz. Endi yasab olgan elementlarimizni qog'ozga yopishtirib olamiz. Buning uchun oldindan tayyorlab olgan qog'oz shaklimizni olib, xohlasangiz vertikal, xohlasangiz gorizontal holatda yopishtirishingiz mumkin. Yopishtirishdan oldin albatta bir nechta variantlardan foydalanamiz. Masalan, kattasi bu yoqda, kichigi teparoq, yonida guli, baglari va bu yoqdan novdalari ketadi. Masalan, bitta novdasi bu yoqdan, ikkinchisi bu qulupnayimizga va gulimizga 3ta novda ketadi. Xohlasangiz 2ta qulupnay yonma-yon qilib gulini alohida qilishingiz mumkin. Buni o'zingiz tanlab olasiz. Demak, birinchi novdalarini yopishtirib olamiz. Novdalariga kartondan foydalanamiz, chunki qog'ozimizni yopishtirganda naqa chiziq bo'ylab yopishtiramiz. Shuning uchun kartondan foydalansangiz, yopishtirishingizga qulay bo'ladi. Kerakli uzunlikda o'lchab olib, shu uzunlikda yopishtirib olamiz. Buning uchun qog'ozimizni bir tomoniga yelimdan ozgina tomchilatib klei surib chiqamiz. Tomchilatib yelim suramiz va yopishtirib olamiz.
yapışış üçün azgine üşüyüp duruşumuzga doğru geri yapıştırışımız üçün azgine üşüyüp duruşuzga doğru geledi. Ana. Birinci navdamız tayyor. Endi ikincisini yapıştırıp olamız. İkincisini korunuşunu sal başkaçarak ilişkiz mümkün. Keltarak ya ki teparak. Bu kaysa biri özüzge yoksa şu korunuşta yapıştırıp olamız. Kereli uzunligini ölçüp olamız birinci. Kağızımızı büküp. Yelim surganda ikki yoniga chiqib ketib qolmasin ortiqcha yelim. Va 3-chi navda bu gülümüz üçün navda bo'ladi. Bunisini kaltaroq ve pastroqdan yopishtiramiz. Kerakli uzunlikni o'lchab olamiz. Va bunu ham yopishtirib olamiz. Navdalarımız tayyor. Endi har bitta navdagi bu yog'iga kichikroq qulupnay, bu yog'iga kattasi yoki o'rnini almashtirishingiz ham mumkin. Bu tomonida gulimiz bo'ladi va ikki yoniga baklarini yopishtiramiz. Buning uchun bir tomoniga yelim surup çıkamız. Ortiqcha yelimlerini alıp taşlaymiz. Ve ikki yoniga baklarini yapıştırıp çıkamız. Kichkinasini ham xuddi shu tarzda yopishtirib olamiz. Va baklari va oxiri gulimizni yopishtiramiz. Shu bilan biz qilmoqchi bo'lgan ishimiz mana shulardan iborat. Buni xuddi shu ko'rinishda yakunlashingiz mumkin yoki qo'shimcha yana banklardan yopishtirishingiz mumkin. Shuning bilan bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarimizda uchrashguncha xayr.
Bolaga azor beruvchi va uning rivojlanishiga to'sqinlik qiluvchi harakatlar jismoniy zo'ravonlikdir. Bolalarni urish, kaltaklash, siltash va shapatalab urish jismoniy zo'ravonlik harakatlari hisoblanadi. Jismoniy zo'ravonlikni boshidan kechirgan bola muntazam ravishda qo'rquvda yashashi mumkin. Bolada tushkunlik, ta'lim olish bilan bog'liq qiyinchiliklar, o'ziga bo'lgan ishonchning pasayishi kuzatiladi. Boshqa bolalar va hayvonlarga nisbatan tajovuzkor bo'lib, shafqatsizlikni namoyon qilishi mumkin. Zo'ravonlik avloddan avlodga o'tishi mumkin, chunki biz ulg'ayganimizda ko'pincha oilamizda ko'rgan narsalarni takrorlaymiz. Bolalarga nisbatan jismoniy jazoni qo'llamaslik uchun ota-onalarga quyidagilarni maslahat beramiz. Bolani yaxshi ko'rish va undagi xususiyatlarni boricha qabul qilish. Bolaning fikrini hurmat qilish. O'zining xatolarini ko'rish va ularni tan ola bilish. Oilaviy qoidalarni belgilab olish. Namuna bo'lish. Istishil bo'lib bergan va'dalarni bajarish. Bolalarga nisbatan zo'ravonlikni birgalikda to'xtataylik. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Robot texnika mashg'ulotiga xush kelibsiz. Bugungi mashg'ulotimizda biz sizlar bilan aynan dasturlash tillarida juda ko'p ishlatiladigan va bizga doimo kerak bo'ladigan o'zgaruvchilar bilan ishlaymiz va matematik tenglamalar bilan ishlaymiz. Demak, o'zgaruvchi nima haqidagini ozgina gaplashib o'tsak. O'zgaruvchi bu aynan bizning dasturimizda integer hisoblanadi. Ya'ni integer o'zgaruvchisidan foydalanamiz. Bu butun sonlar to'plami hisoblanadi. Bunda siz o'zingizga kerak bo'lgan xohlagan raqamlar bilan ishlashingizda integerni tanishtirib olishingiz kerak bo'ladi. Integer bu butun sonlar to'plami ekan. Albatta buning o'ziga yarasha chegarasi bor. Keling avval integer, ya'ni butun sonlar o'zi nima? Butun sonlar bular biz sanoqda ishlatadigan sonlar, ya'ni natural sonlar va unga qarama-qarshi bo'lgan sonlar hisoblanadi. Ana endi sizlar bilan ba'zi bir yangiliklarni ko'rib o'tamiz. Demak, bu yerda ko'rib turganingizdek a teng 5 va nuqta virgul qo'yilgan. Lekin yuqorida o'zlashtirish operatori deb yozilgan. Bu yerda demak bizda bitta teng bo'ladigan bo'lsa o'zlashtirish dasturimizda, ikkita teng bo'ladigan bo'lsa solishtirish. Buni hozir yanada ko'rib o'tamiz. Keyin operator o'zi nimaligini ham gaplashib o'tsak. Operator bu dasturlash tilining biror bir amalni bajarish uchun ishlatiladigan buyrug'i hisoblanadi. O'zlashtirish operatori o'zgaruvchiga yangi qiymat kiritish buyrug'i hisoblanadi. Demak, o'zlashtirish haqida tabiiy misollar bilan ko'rib o'tamiz. Masalan, biz hayotimizda juda ham ko'p uchratadigan va bizga juda kerakli bo'lgan elektron tarozi. Biz elektron taroziga yukni qo'yamiz va u o'ziga yukni o'zlashtirgan holatda uning og'irlik vaznini chiqarib beradi. Bizning oldinlari esa bizning ota-bobolarimiz aynan elektron tarozi bo'lmagan vaqtda boshqacha tarozidan qo'llanishgan, ya'ni ikkita pallalik va o'rtada ushlab turuvchi tarozi. Bu tarozida bir pallasiga go'sht, ikkinchi pallasiga aynan 1 kilolik tosh qo'yilgan. Bunda ikkalasi bir-biri bilan solishtirilgan. Demak, bu yerda bizda dasturimizda bitta teng bo'lsa bu o'zlashtirish, ya'ni elektron taroziga o'xshash. Ikkita teng bo'lsa esa solishtirish, ya'ni pallali taroziga o'xshash bo'lar ekan. Demak, hurmatli o'quvchilar, hozir biz sizlar bilan yanada integer toifasi haqida gaplashib o'tamiz. Uning uchun biz aynan virtual breadboard dasturiga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Ana endi hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan virtual breadboard dasturini ishga tushirib olamiz. Demak, men virtual breadboard dasturida yangi oyna ochib olaman, chunki bugun biz sizlar bilan yana bitta yangi amaliy ish qilamiz. Demak, bugungi darsimizda bizga Arduino platasi kerak bo'ladi va bizga kerak bo'ladigan qurilma monitor bo'ladi. Biz faqat Arduino platasidan foydalanib va o'zimizga kerak bo'lib qolishi mumkin bo'lgan bitta svetodiodni bog'lab qo'yib, ishimizni boshlaymiz. Demak, Arduino platasini ishchi maydonimizga joylashtirib olamiz. Arduino platasining aynan Arduino Uno turini men tanladim. Odatda Arduino Uno turi ko'p foydalaniladi, chunki juda ham qulay. Mana svetodiodimizni maket platasisiz joylashtirib olaman. Joylash bo'ldi. Ana endi aynan dasturiy qismini ochish uchun yangi oyna ochishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu oynani saqlashimiz kerak.
Aynen şu amallar ketma-ketligini doğru bajarsangiz albatta sizda ham mana shunday holat yuz beradi ve siz biz bilan birgalikda robototexnikani o'rganishni davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, Arduino dasturi bo'ldi. Ana endi biz o'tgan darsimizda o'rgangan, ya'ni robotlar bilan suhbat qilishimizda ishlatiladigan so'zlar ketma-ketligini kiritib olamiz. Axborot almashinish tezligini belgilab olamiz. Demek bizga axborot almashinish tezligi Arduino Uno bilan ishlashda eng qulayi bu 9600 ekan. Ana endi integer toifasini qayerga ishlatamiz degan savol sizda paydo bo'lgan bo'lsa kerak, bu savolga hozir men javob berib o'taman, ya'ni integer toifasini eng yuqori qismda tanishtirib o'tishimiz kerak bo'ladi. Integer qisqartilib int deb yozib qo'yamiz va o'zgaruvchini e'lon qilamiz. O'zgaruvchini men a deb e'lon qildim va nuqta virgul bilan yakunlab qo'ydim. Ana endi a ning o'zi turganda bu dastlabki qiymati 0 deb olinadi. Hozir a ning qiymati haqida biz ekranga ma'lumot chiqarishni boshlaymiz. Demak, ustun shaklida chiqarish uchun ln qo'yamiz va a ni ekranga chiqardik. Mana hurmatli o'quvchilar, dasturimiz, ya'ni birinchi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi buni amaliy qismini ko'rib o'tamiz. Demak, virtual breadboard ishchi oynasini ishchi maydonimizga joylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir biz svetodiodni yoqmaymiz, faqat Arduino platasidan foydalangan holatda ekranga ma'lumot chiqarish o'rganamiz va integer toifasi bilan ishlaymiz. Demak, men ishga tushirish knopkasini bosaman. Ana bu ko'rib turganingizdek, hozir mana shu ekranda faqat 0 chiqib ketyapti ustun shaklida. Chunki biz a ga hech qanaqa matematik tenglama bermagan ekanmiz. Demak, hozir biz sizlar bilan matematik tenglamani o'zgaruvchida qo'llashni o'rganib o'tamiz. Buning uchun dastlabki holatga qaytib olishimiz kerak bo'ladi. Mana men hozir dastlabki holatga qaytdim. Ana endi dasturimizda aynan amallar bajarish bo'limida biz o'zimizni amaliy ishimiz boshlaymiz. Demak, dastlab a ning qiymatini chiqarish kerak va matematik tenglamani bajarish kerak. Demak, a o'zlashtirsin a plus 1. Ya'ni bu aynan bizda oldinga qarab sanab ketish funksiyasi bo'ladi. Ya'ni qanday? Oldinga qarab sanab ketish tenglamasi bo'ladi. Ya'ni qanday? Biz odatda 1, 2, 3, 4 deb sanab ketamiz. Lekin hech kim e'tibor bermaydi, sanash ketma-ketlik qonun qoidasi qanday? 1 dan keyin 2 keladi, 2 dan keyin 3 keladi deb biladi. To'g'ri, 1 ga 1 ni qo'shganimizda 2, 2 ga 1 ni qo'shganimizda esa 3. Demak, biz o'zimiz e'tiborga olmagan holatda har doim 1 qo'shib ketar ekanmiz. Hozir men ham aynan Arduino platasi oldinga qarab sanab, yuqoriga qarab sanab ketishlik uchun bir qadam qo'shib qo'ydim. Ya'ni har safar a ga 1 ni qo'shganimni dastlabki a o'zlashtirsin va ekranga chiqarib bersin degan buyruqni berdim. Ana endi bizga o'zgarish sezilarli bo'lish uchun delay, ya'ni kutish vaqtini joylab qo'yaman. 1 sekund qilsam bo'ladi, ya'ni 1000 yozsak bizga 1 soniyani bildiradi. Demak, ishga tushirish knopkasini bosishdan oldin biz Arduino platasiga dasturimizni joylab olishimiz kerak va chap tomondagi ustunimiz yashil rangda bo'ladi. Demak, biz ishga tushirish knopkasini bosamiz. Mana hurmatli o'quvchilar, dastlabki 0 qiymati o'zgarib ketyapti. Yuqoridagi 0 lar nima uchun chiqib turibdi deb o'ylashingiz mumkin. Bu dastlabki bajargan amaliy ishimizdan saqlanib qolgan edi. Ana endi biz bajarayotgan amaliy ishimiz yuqoriga qarab ustun shaklida chiqib kelmoqda. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 deb oldinga qarab sanab ketishni boshladi. Hurmatli o'quvchilar, demak, bugun biz sizlar bilan Arduino platasida yuqoriga qarab sanashni o'rgandik. Siz buni amalda bajarib ko'rishingiz mumkin va uni qayta orqaga qarab sanash uchun a teng a minus 1. Biz ko'pincha teng deb ishlatamiz. Aslida dasturiy o'qilishi a o'zlashtirsin a dan 1 ni ayirganimni yoki a o'zlashtirsin a ga 1 qo'shganimni. Ana endi keling sizlar bilan faqat juft sonlar chiqishini ko'rib o'tamiz. Buning uchun dastlabki holatga qaytamiz. Demak, dastlabki holatga qaytib oldim men va keling dasturiy oynani kattalashtirib olamiz va o'zimizga qulay bo'lgan holatda dastur yozish boshlaymiz. Demak, hozir bu yerda men plus qo'ydim. Bu qo'shish. Siz ko'paytirish, bo'lish yoki ayirish holatlarini ham qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, ko'paytirish bo'lganda
A'ning dastlabki qiymatini 1 yoki 2 yoki boshqa 0 dan farqli son qilishingiz kerak. Sababi har qanday sonni 0 ga ko'paytirsak, bu 0 ga aylanib qoladi degani. Endi sizlar bilan demak, faqat juft sonlarni chiqarishni o'rganamiz. 0 bizda 0 0 ga 2 ni qo'shsak, bu 2 juft son degani. 2 3 2, 4, 6, 8. Demek 2 bilan 4'nin orası da 2'ye fark buluyor. Yani 2'ni koşsak, cüft sonlarını çıkarış halatı bular eken. Tok sonlarını kandaya çıkaramız deyip oyladınız mı? Tok sonlarını biz aynen anin dastlabki kıymatını tok son kılgın halatı 2'ni koşuş denilmesini yazıp koyamız. Hazır demek men cüft sonlarını çıkarış için A uzlaştırsın, A'ya 2'ni koşkanımını deyip dasturunu yazıp koyamız. Ve dasturumuzda Arduino platasıya joylab İşga tushirish knopkasini bosamiz. Hozir mana men Arduino, ya'ni virtual breadboarddagi Arduino ni ko'rishini qo'llamasdan boshladim va dastlabki ishimiz 55 gacha yetib kelgan ekan, uni unutgan holatda yangi ishimiz boshlanyapti, ya'ni 0 2 4 6 8. Hurmatli o'quvchilar, demak biz yana bir amaliy mashg'ulotni muvaffaqiyatli yakunladik. Ya'ni juft sonlarni ekranga chiqarishni o'rganib oldik. Ana endi biz sizlar bilan bitta qiziqarli oddiyroq ma'lumot chiqarish o'rganamiz. Masalan, men o'zimning tug'ilgan yilimni va yoshimni ekranga chiqarish ko'rib o'taman. Shuni qilsam bo'ladi? Demek dasturiy qismiga qaytamiz. Dasturiy qismiga qaytganimizda aynan endi bizga A tenglamasi kerak bo'lmaydi. O'chirib tashlaymiz. Lekin integerda A turadi va men o'z tug'ilgan yilimni mana shu joyga belgilab qo'yaman. A 1997 deb yozib qo'ydim. Ana endi A ning qiymatini ustun shaklida emas, aynan yonma-yon chiqish uchun, ya'ni A dan keyingi ma'lumot uning yonidan chiqish uchun biz ln ni o'chirishimiz kerak bo'ladi va o'zimiz uchun ma'lumot yozamiz. Demek 1997 çıkadı ve ben bitta joyga tashlayman, chiziqcha bilan yıl deb yozib qo'yaman. 1997 yıl bo'ladi. Joy tashlaganim sababi aniqroq ko'rinishi uchun bo'ldi. Ana endi endi yuqoridan o'zimizning ma'lumotimiz kiritib qo'yamiz, ya'ni serial bilan ishlaymiz. Demek ustun şeklinde ma'lumot çıkarışım için yazıp koyamam. Men. Gelin şunu ismi de yazamız. İsmi. İki nokta koyamız ve yanına yazamız. Aziz Bek. Şimdi familiyası yutamız. Demek. Ekranga çıkarış kodini yozib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, familiyasi deganda biz o'z familiyamizni kiritib qo'yamiz. Va ana endi tug'ilgan yili deb yozadigan bo'lsak, aynan yil degan so'zini o'chirishimiz kerak bo'ladi yoki buni yuqoriga ko'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mayli, shu holatda tura qolsin, biz boshqatdan yozamiz, ya'ni yana bir bora yozib qo'yamiz. Demak, tug'ilgan yili dedim va ustun shaklida chiqadi. Aynan buni tug'ilgan yili deb yozganimda ustun shaklida chiqmaslik uchun lnni o'chirishim kerak bo'ladi va so'zni yozaman. Tug'ilgan yili deb yozib qo'ydim va keling shu yerga 2 nuqta qo'yib qo'yamiz, ozgina joy tashlaymiz, chunki 1997 chiqqanda bir-biriga yaqin bo'lib qolmasligi uchun bo'ladi. Ana endi yuqoridagi ma'lumotga ln qo'yib qo'yaman, chunki ismi Azizbek deganda undan keyingi ma'lumot uning pastidan chiqishi kerak bo'ladi. Mana dasturni yozib oldim. Ana endi siz bilan aynan dasturimiz Arduino platasiga joylab olamiz. Mana ko'rganingizdek ustun shaklimiz to'liq yashil rangga o'tdi. Bu degan dasturimiz tayyor bo'ldi degani. Ana endi ishga tushirish knopkasini bosamiz.
Hurmatli o'quvchilar, hozir ozgina sabr qilib turamiz, chunki dastlabki qiymatlarini o'zgartirgan yo'q hali va shu qiymatlarni o'zgartirgandan so'ng biz yozgan so'zlar chiqishni boshlaydi. Hurmatli o'quvchilar, mana dasturimizni yozib oldik. Ana endi sizlar bilan natijani ko'ramiz va o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, Arduino platasiga joylab oldim va ma'lumotlarni chiqarish boshlandi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ma'lumotimiz chiqyapti. Ya'ni ismi Azizbek, familiyasi Xolmanov, tug'ilgan yili 1997 va yana yangi ma'lumotimiz boshlanib ketyapti. Hurmatli o'quvchilar, demak, bugun biz sizlar bilan integer toifasi bilan tanishdik va bunaqa toifalar bizda juda ham ko'p. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Qanday qilib yaxshi do'st bo'lish mumkin? 2 yil davomida o'zingizga qiziqtirishga harakat qilish orqali orttira oladigan do'stlaringizni siz 2 oyda ularga qiziqish bildirish orqali orttirishingiz mumkin. Dale Carnegie. Ba'zida bu juda oson narsa bo'lib tuyuladi. Ko'pchilik buning uchun samimiy bo'lishni o'zi kifoya deb aytishi mumkin. Biroq haqiqiy do'st bo'lish va biron bir insonning hayotida o'rin olish bundan ham ko'proqni talab qiladi. Yaxshi do'st bo'lish uchun 9 ta tavsiya. Do'stingizga vaqt ajrating. Hech qanday do'stlik rishtasi o'z-o'zidan bo'lmaydi. Aksincha, vaqt talab qiladi. Haqiqiy do'stingiz esa vaqtingizni bir qismini oladi. Samimiy bo'ling. Odamlar ko'ziga boshqacha bo'lib ko'rinishga urinadigan insonlar ularni o'zidan uzoqlashtiradi. Axir biz samimiy insonlarning oldidagina o'zimizni qulay his qilamiz. Shu bois o'zligingizcha qoling. Yaxshi tinglovchi sifatida do'stlaringiz hayotining tafsilotlari bilan qiziqing. Siz bilan biron bir narsani baham ko'rganda, televizor ko'rish yoki SMS yozish bilan shug'ullanmang. Ko'pincha odamlar yaxshi maslahatga emas, balki hissiy kechinmalarini tinglay oladigan insonga muhtoj bo'ladilar. Do'stlaringizni sirlarini saqlang. O'zingizni ishonchli odamligingizni ko'rsating. Buning eng yaxshi yo'li ba'zi sirlaringizni do'stlaringiz bilan ulashing. Yaxshi maslahat bering. Yaxshi do'st bo'lishingiz uchun do'stingizning vaziyatini uning nuqtai nazaridan ko'ra bilishingiz lozim va do'stingiz nima desangiz shuni qilishi kerakligini ta'kidlamasdan o'z fikringizni bildirishingiz kerak. Hukm qilmang, shunchaki maslahat bering. Kechirishni o'rganing. Munosabatingiz davom etishini istasangiz, unda do'stingizga nisbatan kechirimli bo'lishingiz kerak. Tan oling, hech kim ideal emas. Agar do'stingiz chin dildan kechirim so'rasa, xafagarchilikni o'tmishda qoldiring. Ishonchli bo'ling. Biron narsa bilishni va'da berganingizda so'zlaringizni ustidan chiqing. Va'dangizda turmasangiz, sizdan biron bir narsani iltimos qilishga o'ylanib ikkilanishadi. Do'stlaringiz uchun xursand bo'ling. Biz o'z-o'zimiz bilan bo'lib, his-tuyg'ularimizni ba'zan ko'rsatishni unutib qo'yamiz. Albatta, biz ular haqida qayg'uramiz. Biroq ichki kechikmalarimizni ko'rsatmasak, ular bu haqda bilishlari qiyin. Quvnoq va beg'am bo'ling. Mazkur maslahatlar sizga yaxshi do'st bo'lishga yordam beradi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi onlayn mashg'ulotimizda biz siz bilan tovada pizza tayyorlashni o'rganamiz. Demak, bugungi kerakli bo'ladigan masalliqlarimiz 2 dona tuxum, 2 dona pomidor, 150 g dudlangan kolbasa, 4 osh qoshiq mayonez, 4 osh qoshiq smetana, 200 g un, 150 g pishloq, 3 osh qoshiq salat yog'i kerak bo'ladi. Demak, ishimizni 2 dona tuxum solib, xamir tayyorlashdan boshlaymiz. 2 dona tuxumni solib, ustiga 4 osh qoshiq mayonez soldik. Va 4 osh qoshiq smetana solib, bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Suyuqroq holatga keladi. Smetananing o'rniga qatiqdan foydalansak ham bo'ladi. Ya'ni 4 osh qoshiq qatiq solsak ham bo'ladi. Mana bir xil massa bo'ldi. Choy qoshiq uchida tuz solamiz. Tuz ko'p solmaymiz, chunki mayonezi o'zini tuzi bor. Mana yaxshilab aralashtirdik. Ana endi unimizni oz-ozdan solib,
Oldindan elab olingan un. Avvaliga 3 osh qoshiq soldim. Bir xil massa bo'lguncha bo'tqasimon kashaga o'xshab chiqish kerak. Mana yana 1 osh qoshiq un solaman. Mana bir xil massa bo'ldi. Quyuqligini mana bo'tqasimon kashaga o'xsha. Bundan suyuq bo'lish kerak emas, quyuqam bo'lib ketish kerak emas. Mana. Xamirimizni tayyorlab oldik. Xamirimiz tayyor. Demak, endi dudlangan kalbasa xohishga ko'ra sosiskadan foydalansanglar bo'ladi, qaynatilgan go'shtlardan foydalansanglar bo'ladi. Demak, parrak qilib to'g'rab olamiz. Juda ham qalin qilmaymiz, o'rtacha qalinlikda parrak to'g'rab olamiz. Aziz o'quvchilar, o'tkir tig'li asboblardan foydalanayotganda juda ham ehtiyot bo'lib foydalanamiz. Demak, mana kalbasalarimizni tayyor to'g'rab oldik. Ana endi pomidorimizni po'stidan tozalab, yarim parrak qilib to'g'rab tayyorlab olamiz. Pomidorni ham xuddi shunday o'rta qalinlikda kesib tayyorlab olamiz. Agar pomidoringiz maydaroq bo'lsa, kichikroq bo'lsa, dumaloq shaklda parrak to'g'rasangiz bo'ladi. Hamma parraklarimiz bir xil qalinlikda kesib mana tayyorlab oldik. Yoz faslida pomidordan foydalanamiz. Qish faslida bonkaga yopilgan achchiq chuchuklardan foydalansak bo'ladi. Demak, mana aziz o'quvchilar, xamirimizni tayyorlab oldik. Kalbasalarni parrak qilib to'g'rab oldik, pomidorimizni ham to'g'rab oldik. Ana endi tovaga juda ham ko'p yog' sovarmaysizlar, maxsus cho'tkada hamma yog'ini yog' surtib olamiz mana. Mana endi ustiga xamirimizni sidirib solamiz. Ertalabki nonushtalarga juda ham tez tayyorlanadigan pitsalardan biri. Bir xil qalinlikda yoyib olamiz. Mana yoyib oldik. Ana endi xamirimizni ustiga pomidorlarni taxlab chiqamiz. Orasini zichro taxlaymiz. Shunda pitsamiz juda ham mazali chiqadi.
Mana aziz o'quvchilar, juda ham ishtaha ochiladigan chiroyli pizza tayyorlaymiz. Mana xamirimizni ustini yopishimiz kerak. To'g'ralgan pomidor bilan. Mana endi navbat to'g'ralgan kolbasalarimizga. Kolbasani ham chiroyli shaklda taxlab orasini zich taxlaymiz. O'rniga sosiskadan, qaynatilgan go'shtdan foydalansangiz bo'ladi. Mana oralariga ham kesib qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Mana demak xamir soldik. Ustiga pomidor taxlab oldik. Kolbasa taxladik. Ana endi ustiga pishloqni qirg'ichdan bir xil qalinlikda chiqaramiz. O'zingizlarning xohishingizga qarab pishloqimizni kamaytirib, ko'paytirishimiz mumkin. Tabga ko'ra. Albatta, pitsa pishloq bilan juda ham mazali. Mana aziz o'quvchilar, bir xil qalinlikda pishloqimizni yopib oldik. Ana endi ustini, qopqog'ini yopib, gazimizni ustiga eng past olovga 15 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Mana aziz o'quvchilar, tayyorlab olgan pitsamiz pishib chiqdi. Demak, buni ustini bezatish sizlar o'zingizlarga havola. Ustiga qo'ziqorinlardan bezak bersangiz bo'ladi. Juda ham qizg'ish holatini xohlasangiz gaz ustidan qopqog'ini ochib, duxovkaga 3 daqiqaga qo'ysangiz bo'ladi. 3 daqiqaga qo'yib, ustini ozgina qizartirib olamiz. Ana endi tayyor pitsamizni dasturxonga tortishdan oldin chiroyli shaklda kesib dasturxonga chiroyli qilib tortamiz. Yoniga albatta sabzavotlardan foydalanib, chiroyli bezaklar berib tortishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, onlayn mashg'ulotlarimizda tayyorlab borayotgan pishiriqlarimizga o'zingizlar yana o'zgartirish kiritib, chiroyli holatda pishirib dasturxonga tortasizlar degan umiddaman. Men sizlarga albatta ishonaman. Keyingi onlayn mashg'ulotlarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'linglar.